Yo'qolib qolishi kelin bilan bog'liq emas. Toshkentda to'y kuni yo'qolgan kiyov topildi. Assalomu alaykum. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni, so'nggi yangiliklarning ilk eshituvchisi bo'lish uchun like tugmachasini bosishni unutmang. Toshkent shahrining Chilonzor tumani 15-dahasida yashovchi Abbos G'ulomov bedarak yo'qolgani haqida xabar berilgandi. Poytaxt ichki ishlar bo'limining ma'lum qilishicha, 25 yoshli G'ulomov topilgan. Ilgari qidiruvda bo'lgan Abbos G'ulomov topildi. Uning holati yaxshi. Xavotirga o'rin yo'q. Uning qidiruvida qatnashgan barchaga minnatdorchilik bildiramiz, deyiladi xabarda. Abbos G'ulomovning 12 fevral kuni to'y marosimi bo'lishi rejalashtirilgan. Kiyov to'yi o'tadigan kuni ertalab uydan chiqib ketib, qaytib kelmagan. Yigitning qarindoshlaridan birining Daryoga ma'lum qilishicha, bunga oilaviy kelishmovchilik sabab bo'lgan. Kiyovning to'yi kuni yo'qolib qolishi kelin bilan aslo bog'liq emas.